larisa burakova gruziya muvaffaqiyatga qanday erishdi 1 bob biz o'yinning barcha qoidalarini o'zgartirish uchun keldik sentyabrning iliq oqshomi tiblisining qadimiy rayonlaridan biri avlabariga sayyohlar ko'zi bilan qaralsa tor egri buguri ko'chalari eskirgan uylari balkonlardan osilib turgan gilamlari qo'shnilarning ko'chada bemalol suhbat qurishlari bilan u tiblisi haqida suratga olinadigan filmlar dekoratsiyasini eslatib yuboradi taksi shoshilmasdan yo'ldan tepalikka ko'tariladi buriladi va shu yerda qadimiy gruziya haqidagi filmga nuqta qo'yiladi zamonaviy ixcham bino gruziya prezidenti mixail saakashvilining ishlash maskani ko'rinishidan mahalliy aholi kechki seriallarni tomosha qilishdan ko'ra binoning qarshisidagi o'rindiqlarda o'tirishni odat qilgan chunki bu yerdan turib binoga kirish chiqish eshigida nimalar ro'y berayotganini kuzatish qulay binoning ichi yoriq batartib yetarlicha kamtarona ko'rinishda faqat rasmiyatchilik doirasidagina bo'lmagan ko'plab fotosuratlar bilan bezatilgan bo'lib buning bari uncha katta bo'lmagan kompaniyadagi muhitni eslatib yuboradi mazkur suratlarni tomosha qilib ommaviy axborot vositalari bilan ishlash bo'limi boshlig'i natsiya banzeladze bilan suhbat qurarkanman bir soat vaqt tez o'tib ketadi uchrashuvdan esa hamon darak yo'q keling tashqariga chiqaylik sizga shaharni ko'rsataman aks holda hali yana biroz muddatga kutib qolishingizdan o'ng'aysiz vaziyatdaman tashvishlandi natsiya tez orada saakashvili qabulxonasidan qo'ng'iroq bo'ldi prezident uchrashuvning <imitra> kechikishdan afsusda ekanligi va zerikarlik kutish jarayonidan forig' bo'lishim uchun natsiya bilan biror joyga aylanib kelishimni taklif qilganligini aytdi mixail saakashvili bir ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yil yigirma birinchi dekabrda tiblisida tug'ilgan bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda taras shevchenko nomli Kiev universitetining xalqaro munosabatlar instituti xalqaro huquq fakultetini muvaffaqiyatli tamomlagan 1994 yilda nyu york shahridagi kolumbiya universitetida huquq magistri darajasiga erishgan starsburg inson huquqlari institutida shuningdek florensiyadagi yevropa huquqi akademiyasida va gaga xalqaro huquq akademiyasida ta'lim olgan 1995 yilda gruziyaga qaytgach gruziya fuqarolari ittifoqi partiyasidan parlament deputatligiga saylangan 1996 yilda parlamentning konstitutsion va huquqiy masalalar bo'yicha qo'mitasi raisi bo'lgan 2000 yil oktyabrda adliya vaziri lavozimini egallagan lekin 2001-yilda iste'fo bergan va umummilliy harakat muxolif partiyasiga asos solgan 2002 yilda Tbilisi shahar qonunchilik majlisining raisi etib tayinlangan 2004 yil 4 yanvarda gruziya prezidenti etib saylangan va 2008 yil 5 yanvardagi muddatdan oldingi saylovlarda mazkur huquqiy holatini yana bir bor tasdiqlatib olgan ingliz fransuz ispan va rus va ukrain tillarini yaxshi biladi men allaqachon prezident bilan muomala qilish tajribasiga ega edim to'g'ri avvalgi suhbatdoshim sobiq prezident bo'lgan eduard shvarnarze o'zining kirtsanitsadagi dala hovlisida meni qabul qilishiga iltifot bilan rozi bo'lgandi uchrashuvga belgilangan vaqtdan sal ertaroq yetib kelib soqchiga pasportimni taqdim etdim eshiklar yopildi noyabrning oxirlari havo sovuq edi lekin meni tashvishlantirayotgani bu emas ichkaridagi vaziyatdan bexabar yopiq eshiklar ostida turarkanman xavfsizlik xizmatining bunday ishlashi uchrashuvimni kechiktirib yuborishdan cho'chigandim oradan yarim soat o'tsa ham pasportim qaytarilmadi va men shvarnarzening yordamchisiga qo'ng'iroq qilib gaplashishga majbur bo'ldim ha siz hali ham ko'chadaligingizdan xabarim bor janob prezident hozir telefonda gaplashyapti shuning uchun ozroq kutib turishingizga to'g'ri keladi uchrashuvni keyingi kunga ko'chirishni o'zim xohlamadim chunki keyin nima bo'ladi bilmasdim kutishdan boshqa iloj qolmagandi sovuq shamolda kutib turmasdan biror joyga kirsam bo'ladimi degan savolimga soqchilardan inkor shaklidagi bosh qimirlatish javobini olgandim xolos shvarnadzening dala hovlisidagi yopiq darvoza ortida 1.5 soat kutganim bilan solishtirsak amaldagi prezident e'tiborliligi kuyunchakligi bilan eskisidan keskin ajralib turardi har ikkisi bilan suhbatlarimiz ham boshqacha kechdi yarim tundan so'ng kabinet eshiklari ochildi va saakashvili uzr so'ragan holda suhbatni boshlashimiz mumkinligini bildirdi men suhbatni uzoqdan boshlashga ahd qildim dunyoqarashingiz qanday shakllangani haqida so'zlab bersangiz bir vaqtlar ziyolilar deb atalgan oilada tug'ilib o'sganman katta bobom katta buvim bobom buvim va onam meni hamjihatlikda tarbiyalashgan katta buvam umrining 15 yilini sibirda o'tkazgan katta buvimning deyarli barcha oila a'zolarini otib tashlashgandi shu Şu sababdan shuning uchun ham ularning mavjud tuzumga nisbatan qarashlari aniq shakllangandi o'qituvchilarim juda yaxshi insonlar edi masalan fransuz tili o'qituvchim mari Chavchavadze imperator nikolay 2 saroyida tarbiya olgandi inqilobdan keyin uzoq yillar davomida fransiyada yashagan kelib chiqishi o'rta osiyolik nasab oilaga borib taqalardi gruzin generali Chavchavadzega turmushga chiqqandi mari Chavchavadzening sovet jamoatchilik davlat tuzilmasini ko'rgani ko'zi yo'q edi u oz fursatlarda menda erk hissini shakllantira oldi bu jihatdan men o'z vaqtida liberalizmning yorqin tarafdori ingliz tili o'qituvchim gela charkivaniyaga ham o'xshab ketaman shunday qilib Shevardnadze boshchiligidagi hukumatga siz allaqachon o'z qarashlariga ega islohotchi sifatida keldingizmi Shevardnadze garchi islohotchi sifatida nom qozongan bo'lsada baribir menda unga nisbatan ehtiyotkorona munosabat doim bo'lgan aytgandek u bilan zurab jivanye va nino burjuanadze hamkorligida oxirgi marta uchrashganimda nino sen deyarli tizzalarimda katta bo'lgansan shuning uchun sendan buni kutmagandim zurab sen uchun ko'p narsa qilganman shuning uchun menga nisbatan bunchalik keskin bo'lmasliging kerak misha bilan esa hech qachon munosabatlarimiz yaqin bo'lmagan degandi bir so'z bilan aytganda oramizda masofa borligini o'zi ham tan olgandi aslini olganda shevardnadze o'z hokimiyatini saqlab qolish uchun har doim muvozanatni saqlashga majbur bo'lgandi lekin baxtga qarshi biror muammoni hal qilish uchun hech qanday aniq qarashlarga ega emasdi u islohotchilar va islohotchi bo'lmaganlar korrupsionerlar va korrupsioner bo'lmaganlar orasida muvozanat saqlardi xolos bu esa vaqti kelib maynavozchilikka aylanib ketishi turgan gap edi shevardnadze tragik shaxs u hech qanday siyosiy guruhlarni o'z yonida ushlab qolmadi bilishimcha hattoki do'stlari guruhini ham qoldirmadi chunki u bir umr shaxslar g'oyalar platformalar va turli guruhlar orasida muvozanat saqlash bilan band bo'ldi aslida esa o'z hokimiyatdan boshqa yana qanday g'oyani ifoda etgani ham noma'lum shevardnadze iste'fo bergan ilk paytlarda menda unga nisbatan iliq tuyg'ular bor edi chunki hokimiyat almashishi tinch yo'l bilan amalga oshirilgandi va uning o'zi ham hech qanday qarshi harakatlarga qo'l urmagandi aslida u hech narsa qila olmasdi ham lekin birinchi haftadayoq undan jahlim chiqdi chunki barcha narsa to'lig'icha talon taroj qilingan tashib ketilgan deb vaziyat juda og'ir edi bir necha misollar keltiraman o'zimga tegishli bo'lib ulgurgan kabinetga kirganimda u yerda suvli chelak turardi nega chunki suv uzatish kechqurungi soat o'n birdan keyin to'xtatilar ekan ma'lum bo'lishicha har doim shunday bo'lgan ekan men esa odatda tungacha ishlardim va shuning uchun mazkur holatni yoqtirmadim ma'muriyatim rahbaridan darhol suv ta'minoti boshlig'iga telefon qilib agarda suv bilan ta'minlanishda uzilish kuzatilsa u o'zini qamoqda ko'rish mumkinligi haqida dag' qilib qo'yishini so'radim ha aynan shu ko'rinishda aytilishini so'radim o'sha oqshomdan boshlab 24 soat davomida uzluksiz suvga ega bo'ldik aytib o'tishim kerakki mazkur boshliq qing'ir yo'l bilan juda ko'p pul ishlab yurgan ekan shuncha pul topayotganidan va shu bilan bir vaqtda prezidentni ham suvdan qisib qo'yganidan xursand bo'lib yurgan yoki birinchi maoshim 40 dollar pulni keltirib berganlarini eslaylik men shevardnadze bunday maoshga qanday yashagani bilan qiziqdim Aytishlarcha, shuncha vaqt davomida mana shu pulga yashab kelgan sanab o'tganlarimdan barchasi aslida qanday bo'lganligini tasavvur qilish mumkin eduard shevardnatdse bilan suhbatimizda ham shaxslar haqida gap borgandi o'zim tarbiyalagan insonlar yoshlar boshqaruvga keldilar ular orasida jivaniya ham bor bu odamdan umidim katta edi aqlli o'qimishli savodli diplomatlarga xos aql egasi vaqti kelganda qat'iyat ko'rsata oladigan yetarli darajada moslashuvchan edi ishonamanki agarda uni o'ldirmaganlarida gruziya boshqa yo'ldan ketardi va mazkur yo'l ko'proq foydali bo'lgan bo'lardi efemizmlar orqasiga berkinmagan insonlarga shuningdek o'tmishdagi va hozirgi paytda bo'layotgan voqealarga o'z munosabatini yashirib o'tirmagan saakashvilidan farqli ravishda shevatnadze amaldagi hokimiyat egalariga baho berishni qat'iy rad etgandi shevartnadze hukumatida hamfikr jamoadoshlaringiz qay tarzda paydo bo'ldi o'sha vaqtlar odamlar bir biriga talpinadigan damlar bo'lgandi barcha parlament qo'mitasiga kelar chunki o'sha yerda qandaydir qiziq voqea ro'y berayotganini tushunib yetgandilar ular asosan 1990 yillar o'rtalarida o'zlari tashkil etgan nodavlat tashkilotlarda faoliyat yuritayotganlar edi aksariyatlari chekka hududlardan kelgan oddiy oila vakillari avval jivanye kichik jamoa tashkil etdi so'ng meni yuridik qo'mitaning raisi etib saylagach men ham 10-15 ta yoshlarni tanlov asosida saralab oldim ular orasida hozirgi konstitutsiyaviy sud raisi georgiy papuashvili adliya vaziri zurab Adeishvili, oliy sud raisi konstantine kublashvili markaziy saylov komissiyasi raisi zurab xaratishvili ham bor edi misol uchun hozirda radikal muxoliflardan hisoblanadigan koba Davi Tashvili ham ular qatorida bo'lgan to'g'ri o'sha paytlarda ham jamoaga butunlay qo'shilib keta olmagandi vano merabishvili esa yer egalari assotsiatsiyasidan edi mazkur assotsiatsiya aqshning ko'mak dasturi doirasida tashkil etilgan unga yaxshi jamoa yig'a olgan va juda g'aroyib hur fikrli amerikaliklar a'zo bo'lgandi yer islohotchilari haqida juda qiziq loyihalar yaratilgandi assotsiatsiyaning ko'plab a'zolari ayni paytda hukumatda faoliyat ko'rsatmoqdalar aslini olganda tasodifiy insonlarning o'zi yo'q edi barchamiz qandaydir bir birimizni topa olgandik mansabparastlar emas haqiqiy jonbozlar jamoasi edik lekin mazkur odamlar haqidagi fikringiz vaqt o'tgan sari o'zgarib borgan bo'lsa kerak deyarli o'zgarmadi adliya vaziri bo'lgan vaqtimda yozgan kitobimda o'sha vaqtdagi qarashlarim bayon etilgan bo'lib undagi har bir fikrimni hozir ham tasdiqlay olaman ko'p insonlarni xuddi avvalgidek qolganlar ba'zilar muxolifatga o'tib ketdi ba'zilari tanazzulga yuz tutganlarini ochiq aytaman lekin umuman olganda jamoa juda qiziqarli edi o'ylashimcha jamoadagi ko'plab insonlar idealizm va maqsadga intilish xususiyatlarini saqlab qolganlar chunki maqsadga intilish bo'lmasa idealizm ham bo'lmaydi bir so'z bilan aytganda idealizm bir vosita sifatida kerak maqsadlar sari hamon intilyapmizmi demak hozir ham g'ayrat shijoatdamiz o'ylashimcha ko'pchiligimizning sochlarimiz to'kilib ulgurgan ayrimlarimizning sochlarimizga oq qoralagan bo'lsa ham yoshlik ruhini saqlab qolganmiz nahotki nino Burjanat burjunatdzega nisbatan munosabatingiz ham o'zgarmagan bo'lsa yo'q yo'q yuridik qo'mitada faoliyat yuritayotganimda bu ayolni jivaniy olib kelgandi chunki jamoada eski nomenklaturadan chiqqanlardan ham biror kishi bo'lish kerak deb o'ylagandi bu ish shunday inson radikal islohotchilarga qo'shilib ketganligini shevardnadze ham ko'rish uchun qilingandi atirgullar inqilobidan keyin ham nino burjanadze yangi hukumatning qonuniyligini ta'minlash vazifasini bajardi shuning uchun u bizga juda kerak edi lekin burjanadze parlamentda muhim qarorlarni deyarli qabul qilmadi o'z qarashlariga hamohang bo'lgan birorta guruh tashkil eta olmadi chunki unda aniq qarashlarning o'zi yo'q edi g'oya yo'q siyosiy dasturi ham mavjud emas lekin atrofiga maslakdosh kerakligini aniq bilgach u hech kimga tanish bo'lmagan qarindoshlari va oilasining yaqin do'stlardan iborat ro'yxatini taqdim etdi biz esa bunday bo'lishi mumkin emasligi haqida aytdik u xafa bo'ldi va eshikni qattiq yopdi bor gap shu yaxshi balki burjunadze hech qachon jamoangizning haqiqiy a'zosi bo'lmagandir lekin irakli okruvashvili jamoangizdan ku shundaymi okruvashvili rostdan ham biz bilan edi lekin keyinchalik korrupsiya belgilari yaqqol namoyon bo'la boshladi kutilmaganda u barcha odamlarimizdan huquqni muhofaza qilish idoralaridagi o'z do'stlarinmizdan ham qo'rqa boshladi aytish mumkinki mazkur qo'rquv hissi undan shubhalanishlardan avval boshlangandi ko'rinishidan u o'g'irlikni boshlagan zahotiyoq qo'rqishni ham boshlagandi shuning uchun o'zini g'alati tarzda tutayotgandi mendan so'ramasdan tergov boshlaganlarida va gumonlar akruvashviliga borib taqalganda u mudofaa vaziri lavozimidan ozod qilishlarini so'radi korrupsiya ishining barcha tafsilotlari menga ma'lum emasdi shuning uchun okruvashviliga iqtisodiyot vaziri lavozimini taklif etdim lekin u ikki kunda mazkur joydan ham qochib ketdi umuman olganda nima sababdan u qamoqqa olindi biz tuzgan hukumat a'zolaridan biri aloqa qo'mitasining sobiq rahbari bir necha million dollar pulni o'margandi Tbilisi nyu york samolyotida o'tirgan paytimda u xorijdagi hisob raqamlarga pul o'tkazishni boshlagan bir so'z bilan aytganda tergov ma'lumotlari unga borib taqalgani sababli mamlakatdan qochib ketayotgandi prokuratura esa menga aytmagan holda uni qo'lga olgan mazkur rahbar yaqin do'sti va hamkori bo'lgani uchun akruvashvili endi navbat o'ziga ham kelishini tushunib yetgandi shu sababdan o'sha zahotiyoq televideniyega bordi va bə o'sha paytda ommaviy axborot vositasida biz haqimizda qanday gap so'zlar yurgan bo'lsa o'sha gap so'zlarni va g'iybatlarni xuddi haqiqatdek o'z ko'zi bilan ko'rgandek so'zlab berdi endi bunga nisbatan javobimiz qanday bo'lishi haqida qaror qabul qilishimiz kerak edi agarda u qamoqqa olinsa barcha haqiqatgo'y qamoqqa olindi deb o'ylash mumkin edi yoki shunchaki zaifligimizni ko'rsatish va kechirasizlar xato qilibmiz deyishimiz kerak edi albatta ko'chalarda hukumatga nisbatan tang munosabat kuzatilishi mumkinligini tushunsakda birinchi yo'lni tanladik lekin aynan mazkur holatda qat'iy bo'lishimiz talab qilinardi zurab nogaidelchi axir uning boshchiligida ko'plab muvaffaqiyatli islohotlar amalga oshirildiku nega yo'llaringiz ayron tushdi umuman olganda insonlarga juda ishonaman va bu narsa hayotdagi eng yaxshi tamoyildir lekin juda shubhali narsalarga qo'l urdi ayniqsa bu uning bosh vazirligidagi davri oxirida yaqqol kuzatildi masalan xususiylashtirish jarayonida tender g'olibi deb atashga arzimaydigan kimsalarni qo'llab quvvatladi ya'ni kimlarningdir qiziqishlarini himoya qilayotganligi aniq bo'lib ulgurgandi lekin shunda ham bu harakatlar zamirida shaxsiy qiziqish yoki korrupsiya mavjudligidan shubhalanmadik ba'zi kimsalarni u faqatgina do'stlik nuqtai nazaridan tavsiya etyapti deb o'yladik lekin mazkur harakat ham bizning barcha tamoyillarimizga mos kelmaydi uning zaxirasi tugadi yoki o'zi charchadi deb hisobladim va hech qanday yomon niyatlarsiz ishdan bo'shatdim umuman olganda uning bosh vazirligi kelgusida samarasiz bo'lgan bo'lardi so'ngra to'satdan unda juda ko'p pul borligi oydinlashdi albatta buncha miqdordagi pul osmondan tushib qolmaydi To'g'risi, to'g'risini aytganda biz uni ko'zdan qochirdik qanchalik g'alati tuyulmasin saakashvilining ko'zlari so'zlari har doim ham shevarnadzening fikri bilan qarama qarshi kelavermaslik guvoh bo'ldim hayratlanarli tarafi mazkur ikki prezident mamlakatga turli davrlarda rahbarlik qilishlari davomida nimalarga to'qnash kelganini tasvirlaganlarida ularda nafaqat o'xshash kayfiyat balki aynan bir xil fikrlar ifodasini ko'rish mumkin edi shevardnadze o'z prezidentligining boshlang'ich bosqichini shunday ta'riflagan muammolar juda ko'p edi chunki men bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yil qaytganimda gruziya deyarli vayron bo'lib ulgurgandi iqtisod ham siyosiy tizim ham barbod bo'lgandi barchasini oq qog'ozdan boshlashga to'g'ri kelgandi men esa saakashvilining mana bu esa saakashvilining so'zlari sovet davriga xos barcha narsaning tez fursatlarda barham topishi borasida gruziyaga omad kulib boqdi deyish mumkin lekin yaxlitligimiz elektr ta'minoti ta'lim huquqni muhofaza qilish idoralari tizimi ham tubdan yemirilgan yangi boshqaruv tizimi esa hali tashkil etilmagandi barchasi vayron bo'lgani uchun yangi tizimni qurish maydonchasi bo'm edi yorug'lik yo'q ko'chaga chiqish xatarli ertangi kunga umid so'ngan paytda shunchaki islohotlar emas balki keskin o'zgarishlarga bo'lgan intilishlarni his qilmaslik mumkin emas bu kabi holatda kim keskin ijobiy islohotlar rejasini taklif etsa odamlar o'shaning orqasidan ergashadilar biz ana shunday rejim rejani taklif etdik biz faqatgina tanqid qilibgina qolmadik tiblisi shahri uchun mahalliy boshqaruv saylovlarida ikkinchi o'ringa ko'tarildik birinchi o'rinni esa so'l qarashlarga ega populistik partiya leyboristlar egalladi ularga raqib ekanimizni ekanimizni o'rinlarga juda yaqinlashib qolganimizni his qilgan leyboristlar bizga tiblisiy shahar kengashini boshqarish imkonini taqdim etishga qaror qildilar va bu bizdan qutulishning eng oson usuli bo'lishi mumkin deb o'yladilar ularning fikricha shu tarzda biz o'zimizni o'zimiz sindirishimiz mumkin edi bir tomondan ular haq edilar mahalliy kengashning vakolatlari juda chegaralangandi ya'ni kengash shaharga tegishli shusiz ham bechora hol byudjetning o'n foizini nazorat qila oladigan puch idora hisoblanardi lekin natija shunday bo'lib chiqdiki boshqaruvning shu kabi kichik dastagga ega bo'lgan holda ham ba'zi narsalarni harakatga keltira oldik masalan tiblisida asfaltli futbol va basketbol maydonchasini qurdik hozirgi kunga kelib minglab shu kabi maydonchalar qurilgan ular sun'iy qoplamalarga ega u vaqtda esa qirqta asfaltli maydoncha qurilgandi bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yillar o'rtalaridan boshlab hech kim hech narsa qilmagani uchun mazkur qurilishlar insonlarda so'nmas taassurotlar qoldirdi so'ngra jiddiy kompaniya tashkil etdik har bir qishloqqa bordik ko'plab qo'llarni tutdik va insonlarni eshitdik ular bilan suhbatlashdik shu kabi suhbatlardan bir hafta keyin o'z dasturimizni yaratdik kuniga 6-7 uchrashuv tashkil etardik har bir uchrashuv 1-1,5 soat davom etardi mazkur juda tig'iz dastur 3 oy davom etdi bizgacha bu kabi harakatni hech kim hech qachon amalga oshirmagandi gruziya kichik mamlakat va joylarda ham qo'llab quvvatlovchilar bo'lgan partiyalar orasida biz yagona partiya bo'lib chiqdik mazkur hodisa xuddi yumaloqlangan qor uyumi singari kuchayib bordi shuning uchun ham parlament saylovlarida g'alaba qozonishimiz o'zimiz uchun ham kutilmagan hol bo'lgandi albatta hech kim g'alabani bizga berib qo'ygisi kelmadi shuning uchun bizga avval ikkinchi so'ngra uchinchi o'rin taklif etdilar so'ngra yana ikkinchi o'ringa o'tishimizni birinchi o'rin esa allaqachon egallab bo'linganligini tan olishimizni so'radilar aslida agar bizga o'zimiz egallagan birinchi o'rinni berganlarida hokimiyatdagilarga harakatlarini davom ettirish uchun yana 1,5 yil vaqt bo'lardi biz esa parlamentda kichik fraksiyaga ega bo'lardik lekin shevartnarze o'jarlik qilib turib oldi u moslasha olmaslik maslash qobiliyatini to'liq namoyon etdi uning munosib tarzda erishgan g'alabamizni bermaslikdan boshqa biror pragmatik yechim taklif qila oladigan yaktil jamoasi ham yo'q edi mazkur holat esa harakatlarning keskinlashuviga va shevartnarzening iste'fosiga olib keldi shevartnarzei tashkilotchilikda no'noq jamoasini yaxshi bilgan holda ssenariy aynan shu tarzda kechishini boshidanoq bilgandim lekin shuni aytib o'tishim kerak boshqa muxolifatchilarning hech biri bunga ishonmagandi chunki hammada shevardnare mazkur mazkur amal bir umrga berilgan u biz bilmagan yana nimalarnidir biladi degan ahmoqona fikr bor edi men esa mening esa ishonchim komil edi bu yog'iga hech narsani u bilmasdi